Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Mana imoratimizda tom qismi 70 santi. 70 santi imoratimizning oldi tomoni, mana bu yog'i quruq. Yoqlari shu 70 santidan ketgan. Buni ustidan 20 santi sesmasi bor, o'shanda 90 santi bo'ladi. Bu yog'i ham 20 santi bo'ladi. Sesma bitta aylanadi, sesmasi oldi qismiga 1.60 bo'ladi. Bu yog'i oldi, bu yog'i zaborimiz. Imoratimiz zabori oldi tomonida darvozaxonasi bor, 4 metr darvozaxonasi bor. Xo'sh, bu yog'imiz mana yog'imiz oshxona. Oshxona hali podishkasini kiyib qo'ydik. Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Tez imoratlarni qurib beramiz.